Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Mana bugungi kechki kunimizni ham boshlab oldik. Xudo xohlasa, kelaverasizlar. Baliqlar pishiryapmiz. Parranda, bedana, chumchuq, tovuq, o'rdak, дикий taomlar, oq baliq, sazan baliq, mangal qovurilgan, hammasi pishmoqda. Ha. Odamlarimiz kelib, mana, taom yeyishyapti hozircha. Bolalarimiz syomkada mashinalar olib chiqishib ketishyapti mana. Ha, syomkalarimiz bor. Bemalol.